Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi, bo'lyaptimi? Mana bu darvozani ikki qavatligi штамбовка si bo'ladi. Akalar, bu виброгорный edi, birinchi qavatli, ikkinchi qavati tekis bo'lyapti. Ikkala yoni швеллер bo'lyapti. 10 ga 5 швеллер, mana. 10 ga 5 швеллер. Tepa profillari 10 ga 5 profil bo'lyapti. Стена lari qanotlarini to'rtta aylanma tomoni 1,7 profil, qolganlari 1,2. Mana bu muhim masala, asosiy maskovlari 1,2da bo'lyapti. И keyin taroq fason нержавейка ga bo'ladi bu. Mana bu ikki qavatli, oldi orqa bir xil. Ikkala tomoni bir xil demoqchi edim. Keyin mana bu ham taroq fason, bu без нержавейка, tepalari lazerda. Bolalar малярный qilishyapti buni. Xudo xohlasa, bitgan joylarini ham qo'yamiz. Штамбовка, сетка fason. Ko'rishinglar mumkin. Bu ham штамбовка. Fasonini bilmayman qanaqa, butunlik лист da. И tashqarida ham bitta taroq fason bor. Telelar, mana качели lardan ko'pi yo'q bizada. Olib ketishinglar mumkin. Bu 2 million 600 ming, 700 ming orasida. 2,5 million so'mdan ham bor. Faqat доставка sini o'zinglar qilib olasizlar. Samarqand agar доставка qilib ber deydigan bo'lsanglar, uni kelishilgan holatda olib Bo'ston qilib beramiz. Ular yig'ishtiriladigan. Xo'p. Taroq fason нержавейка ga bitgan narsasi. 1,7 profil, ikkilik лист da. Нержавейка qora. O'ta идеальный tushgan нержавейка lar ham. Как to'ynak, vanna panna joylari yo'q. Xullas, Samarqandimizda hali o'rnata olmadik. Козырёк lari bilan turibdi. Buni ham ertaga yoki indinga o'rnatishimiz kerak. Наличка lari ham turibdi hali. Xo'p. O'zbekiston bo'ylab доставка установка larimiz mavjud. Darvozaga mutlaqo tekin, качели или boshqa narsalarga kelishilgan holatda bo'ladi. Telefon raqamlarimiz 77 050 48 48. Mana bu nomerlarga ham aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Charchamang, sog' bo'linglar, cho'ntaginglar to'la pul bo'lsin, omadinglarni bersin aka ukalar.